Yangi bozordanmi? Ha, Yangi bozordan kelish kerak edi. U hali o'zi boshqa odam jo'natish kerak edi. Men o'zimni qo'yib qo'yardim-da hali o'rtaga, ana shu odamni o'rniga. Rahimjon ishlab charchab edi. Конечно, charchashga haqqi yo'q. Solixa begim, Rahimjon charchashga haqqi yo'q. O'zi ana shunaqa bo'ladi, hoji aka. Shunaqa bo'ladi. Ana qilaman, mana qilaman deb. Ana ayol kishi aytadi-ham, qaytadi-ham ekan. Gap tekkizmang deydi. Gap sizga teskari qarab o'tib ketsa kerak. Manaqasiga, manaqasiga qilib. Solixa bonu, Rahimjon akasi charchashga haqqi yo'q. Shu Rahimjon aka bizni qo'limizdan olyapti. Allohga shukr, biz ham bir yoqlarga borib o'ynab kelamizda. Otimdan chiqmas ekanda gap topolmay otgani oshini o'ylab topdingizmi? Murod aka, Madina opa nima bo'ldi? Madinaxon operatsiya bo'ldi singlimiz. Alloh shifo bersin, sog'ayib ketsin. Alloh kuch quvvat bersin ilohim. Bu yerda ko'pchilik banisaga tushib Ozon chaqiryaptimi? Bizda chaqiryapti, bizda chaqiryapti bizni. Ashida? Ha. Asr bo'lyaptimi yo peshinmi? Peshin bo'lyapti. Peshin bo'lyapti ekan, hoji aka sizda. Ha, sizda peshin bo'lyapti ekan. Bizga hali bor ekan. O'zicha charchamayapsizmi? O'zingizchi charchamayapsizmi gapiraverib, jag'laringizni ham rahmingiz kelsin Murod aka. Bu jag'lar gapirsa ham charchamaydi. Faqat gapirish uchun nima bo'lgan shekilli. Tolog'ida alamim bor. Rahimjon aka siz eshitmang Murod akami. Qachada hammamiz o'zi 5 kishimizda. 5 kishi ishlaymiz. Men rabochi, Rahimjon rabochi, Salohiddin rabochi, Fayzi rabochi, Sherzodbek eng kattamiz. Lekin ichida eng yosh kattasi men. Anu Sherzodbek katta nimami? Ha, Sherzodbek, ha, qorimiz eng kattamiz. Ashi bolani do'kani. Mashalloh. Men sizni xo'jayin deb o'ylardim. Hammasi deydi hoji aka. Men oddiy ishchiman. Men prosta haligindaqa qiziquvchan ishchiman-da, ha, pulni ber. Hali qiziquvchan ishchiman. Hali o'zimni birorta bir sheptaqa tutib yuboradigan odatlarim bor. Rossiyada odam ishlataverib o'rganib qolganman-da, hali gapirib yuborishga. Ha, yo'q, boshlarga hissiyoti bor sizda. Yo'q, ishlab yuribman, Madinaxon. Ha, po'xt ishlayapsizmi, Salohiddin? Svetimiz o'chdi, yoqing tezda. Atay o'chirdingizmi biz tarafda svetlarni? Rahimjon yaxshiyam bor. Hamma Rahimjonga gapirib ovolyapti, boshqaga ketkizib. Ha, yetkazib olyaptimi? Murod akiz soqollari olinib chiroyli bo'lib ketibdi. Salohiddin aka Murod akamga bugun boshqacha. Otam ruxsat berganda yana bitta xotin olardi. Onasini. Aka, onasiga bolasi menga uyatay ro'zaligini deb qaragani. Ya TikToker uni ko'rdim. Erta-erta kelin mayda TikTokka syomka qilishdi. TikTokerlar uyat yo'q ekan. Hoji, maza sizga havas.